Bu videomiz endi copyright to'g'risida bo'ladi. Copyright o'zi ikki xil bo'ladi. Copyright strike va copyright claim bo'ladi. O'z copyright tarjimasini aytadigan bo'lsak, bu soddaroq qilib tushuntirganda mualliflik huquqi bo'ladi. Mualliflik huquqini himoya qilish uchun YouTube'da ikki xil yo'nalish bor, o'sha claim va strike. Agar strike beriladigan bo'lsa, bu sizga berilgan jaloba desa ham bo'ladi. O'sha boshda aytib o'tganimizdek, YouTube'da agar 3ta strike oladigan bo'lsangiz, kanalingiz yopilib ketadi. Hop, endi bu videoyimiz copyright strike to'g'risida bo'ladi. Keyingi videoyimizda copyright claim to'g'risida gapirib o'tamiz. Hop, bunda ana copyright strike de ma'lumotini ozgina tanishtirib o'tish uchun kiramiz bu yerda. Copyright strike bu o'sha siz kimidir narsasini, kimidir videosini, kimidir audiosini, muzikasini bilmasdan ishlatib qo'yishingiz mumkin yoki ataylab o'g'irlab ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Shu hollarda ular tomonidan copyright strike beriladi. Bu strike berilganda strike yana oddiyroq tushuntirsak, mualliflik huquqi bo'yicha sizning kanalingizga berilgan zarba. Yana strike'da boshqacha turi bor. Bu mana bu yerda yozilgandek community guideline strike. Community guideline strike nimaga beriladi? Agarda siz YouTube'da qonun qoidasini buzsangiz, ya'ni YouTube partner programdagi o'sha qonun qoidalarida aytib o'tganmiz. Xo'p, birodir videolarini o'g'irlash, yana buzg'unchilik to'g'risidagi videolar qo'yish yoki yolg'on ma'lumot tarqatish, shunga o'xshagan qonunda YouTube partnerlik programmasini qonunlarini buzadigan videolarni qo'yganingizda guideline strike deb tushadi. Bu to'g'risini aytganda copyright strike'dan ham yomonroq, chunki guideline strike asosan YouTube'da o'zi tomonidan beriladi. Ya'ni insonlar sizga sizning kanalingizni report qilsa, jalba qilib YouTube'ga yozsa, YouTube tekshirib chiqadi va strike'ni o'zi beradi. Bu narsa, bu strike'ni yo'qotish juda qiyin bo'ladi, chunki YouTube buni o'zi tekshirib qo'ygan bo'ladi. Endi copyright strike'ga keladigan bo'lsak, copyright strike o'sha aytganimizdek kimidir narsasini ishlatib qo'yganingizda sizga strike tushadi. Va bu yerda aytilyaptiki, siz 3ta strike olishingiz mumkin deyapti. 3ta strikedan keyin sizni kanalingiz uji yopiladi deyapti. Sizni kanalingiz yopiladi va sizni accountingizga ulangan barcha kanallar ular ham yopilib ketadi. Videolaringiz hammasi o'chadi deyapti. Nechta video bo'lishidan qat'iy nazar, sizni kanalingizda 100 tami, 20 tami yoki 1000 taga chiqarasizmi? Agar 3ta strike yig'ilsa kanalingizda, bitta kanalingizda hammasi o'chib ketadi. YouTube o'zini data bazasidan hammasini o'chirib yuboradi. Endi yana aytayapti va o'sha account bilan siz qaytib hech qachon yangi kanal ocha olmaysiz. Bu degani boshqa Gmail account ochishingiz kerak degan. Va sizda aytayaptiki, siz YouTube partnerlik programmasiga ulangan bo'lsangiz, sizga YouTube 7 kun muhlat beradi 3ta strike'dan keyin. Ya'ni avtomatikki bir pasda o'chib ketmaydi. 7 kun mobaynida siz 3ta strike'ni hal qila olasizmi? Copyright strike bo'ladimi yoki aytaylik community guideline strike bo'ladimi? Asosan shu copyright strike'da 7 kun beriladi. Siz shu narsani o'zingiz hal qilishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz kimidir narsasini, o'sha aytganimizdek copyright, ya'ni mualliflik huquqini buzganingiz uchun sizga 3ta zarba keldi deylik, o'sha kanalingizga va 3 xil odamdan keldi. Aytaylik, bittasi o'zi yaratgan musiqasi uchun sizga strike berdi. Yana bittasi media kompaniya, yana bittasi videosiga berdi. Uchalasi qo'shilib turib, sizni kanalingizga 3 marta o'sha copyright strike tushdi. Siz endi bular bilan aloqaga chiqib turib, aytishingiz mumkin. Bilmasdan ishlatib qo'ygandim yoki men buni o'zi nima deydi, ishlatsa bo'ladi deb o'ylagandim. Yoki bo'lmasam aytishingiz mumkin, meni kanalim yopilib ketish xavfi bor. Menga YouTube 7 kun muhlat berdi. Agarda bu 7 kun ichida sizlar bilan kelisha olmasam, demak bunda kanalim yo'q bo'lib ketadi deb turib, ularga misol uchun kompensatsiya to'lashingiz mumkin. Agarda ular haqiqatda shu o'sha kontent egasi bo'ladigan bo'lsa, musiqa yoki aytaylik, deyarli rasm bo'lishi mumkin, rasm yoki videoda, ularga misol uchun pul berishingiz mumkin.
Ya'ni mualliflik huquqini buzganingiz uchun siz ularga kompensatsiya to'laysiz. Shu orqali ular bilan kelishib, ularga aytasiz, strikingni qaytarib ol. Ular videoga sizga strik bergandan keyin ularda platformasida turadi strik, uni qaytarib olish ularni qo'lida bo'ladi. Sizdan pulni olgandan keyin, kompensatsiyani olgandan keyin yoki oddiygina kechirim so'raganingizdan keyin qaytarib olishlari mumkin bo'ladi. Shu orqali agarda bir donasini qaytarib olsangiz ham 3 tadan 2 ta qoladigan bo'lsa, kanalingiz yopilmaydi. Qoladi shu bilan. Agarda 3 alasini qaytarib oladigan bo'lsa, bu yana yaxshi. Va strikingizni qanday qilib ko'rishingiz mumkinligi to'g'risida bu yerda berilgan va buni o'zim ko'rsatib o'taman. Hop. Mana hozir zagruzka bo'lyapti. Klassikka o'tamiz. O'tganimizdan keyin mana bu yerda channel deb qo'ygan joyda kanalga keladigan bo'lsak, biz bu yerda mana copyright status degan joyda o'zimizni ko'rishimiz mumkin va community guideline status. Agarda community guideline dan sizga strike keladigan bo'lsa, bu yerda ya'ni zangor bo'lib turgan narsa mana xursand bo'lib turibdi, smaylik bo'lib, bu narsa chapga qarab yuradi. Mana sekin nastroyeniyasi buzildi, bu yerda sal xafa bo'lyapti, bu yerda o'sha g'amgin holatda turibdi, bu yerda xuddi shunday bir xil. Copyright bo'yicha agar bu yerda 2 ta, bu yerda 1 ta bo'ladigan bo'lsa ham, unda ham kanalingiz yopiladi, umumiy 3 ta bo'ladi. Bu yerda mualliflik huquqi bo'yicha, bu yerda community jamoatchilik nazorati desa ham bo'ladi, jamoatchilik o'sha YouTube'dagi jamoatchilik qonun qoidalari desa ham bo'ladi. Shu status deb turibdi, yaxshi holatda turibdi ikkalasi. Agar shular eng chap tarafga bo'ladigan bo'lsa, qizil holatda bo'ladi va sizning kanalingiz uje yopiladi degan belgi bo'ladi bu. Shuning uchun copyright strike ham community guideline'ga ham tushmasligi uchun bularda qonun qoidalarini yaxshilab o'qib o'rganishingiz kerak bo'ladi. Bu copyright juda ham qiyin mavzu. Ba'zida bu videolarda ishlatsanglar bo'ladi, ba'zida ishlatsanglar bo'lmaydi. Shu narsalarni ham